Tanishmadan shkafimda. Alaykum. Assalomu alaykum, qalbim chechagi. Akangiz bormi? Ha, ana o'zi turib suv icholmaydigan odamni aytyapsizmi? Ha, o'sha. Yo parvardigor, bilasizmi aka qanday zot? Yo'q. Aka tuz zot. Любой ni qoqadi. Aytganini qilsangiz ham uradi, aytganini qilmasangiz ham uradi. Zerikib ketsa, yo turtib o'tib ketadi, yo tepib o'tib ketadi. Eng yomoni ish buyurishiga o'ylamanda akalarni. Shunday yotib oladi dagin. "Eh, eh, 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 eh" deb qo'yadi. Ayb ish qilsa aka ayb ish qilsa, hech narsa emas. Aka men ayb ish qilsam, munchagina adashay, munchagina. Enamni chuqurg'indan ko'rsatadi-da. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Boshqa savolingiz bormi menga? Yo'q. Yo'qmi? Tuyani dumi yerga tekkanda, tuyaqush quyonga erga tekkanda, xo'roz tuxum qo'yib baqa she'rlar yozganda. I want to sing with BTS. They are brilliant guys. Jungkook, text me. Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a